Oyu salom YouTube ahli, bugun sizlar bilan men Casillasman. Bugungi videoda biza bolalar daraja tushgani sari sekin almashadi. Anasini qilamiz bolalar, data pakini. Bo'lmasa boshladik. Bunday videolar bolalar kam bo'ladi. Qo'llab-quvvatlashga iltimos bitta like va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Bo'lmasa boshladik. Yaxshi. Birinchi bo'lib daraja olish kerak. Ya mayli daraxt olamiz. Bolalar sizlarga zerikarli bo'ladi deb kamerani to'xtatib turaman bolalar. Bolalar birinchi ko'rishimda yoq ko'mir chiqdi bolalar. Ko'mirni olmasak hisobda emas. Ko'mir. Ha, ko'mir, gravi. Oh, daraja. Qani tosh, qani tosh? Ama. Tezroq bolalar, ana qo'laydi. Ana, bersak kirib olamiz. Ozgina toshlaman. Daraja yig'ishga shoshilaman. Bolalar, darajamiz sal-pal bor. Bo'ldi bolalar, chiqib ketamiz bu yerdan. Sakrashni bo'lolmayman-da. Mana uni olaylik. Har doim birinchi, har doim tosh topar. Albatta kirka. Ana uni bersak xira. Chiqib ketaylik, daraja olaylik tezroq. Shu yerda men juda ham ko'p sigir ko'rdim. Sigirdan qochib bo'lmayman-da. Oho, daraja. Pup. Sakralma. Sakrab ursam joni ketmaydi bu. Daraja bersang bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas bizga. Menga masalan. Sakraganini ham qo'ymaydi bular. Sakraverdim. Bolalar birinchi darajaga oz qoldi. Voy, bolalar birinchi daraja ozgina qoldi. Bugun qanday birinchi darajada qanday sekinlar bo'ladi hozir bilamiz. Qo'y, mening yotog'im. Hozir go'shtim kerak bo'ladi, yaxshimi? Va bolalar birinchi darajada. Jada bolalar. Qachon o'zgaradi ekan a? Kutib turay. Qo'lim o'zgardimi bolalar? Bu qanaqa bo'ldi? Vau, bu bunday boshqacha. Orqasi qanday? Ender. Bu Ender bachchami, bolami? Ha, Ender bola, Ender bola. Bola, bu safargi sekinimiz Ender bola ekan, niqob taqib olgan. Qaranglar. Mana bola. Mana shunday ekan, ovqat ham pishirib olishimiz kerak. Tezroq bo'laydi bola. Shu joyda bolalar to'xtaymiz, to'xtaymiz. Bolalar, men sizlarga mana shu Abdulaziz degan bir kanaldan qilaydim. Bolalar hali bu endi video chiqarishni boshlaydi. Iltimos, bu mening eng katta obunachilarimdan biri. Iltimos, ana shunga iltimos obuna bo'lib qo'yamiz bolalar. Bo'lmasa biz yana boshladik. Iltimos o'shanga obuna bo'lib qo'yamiz bolalar, bo'lmasa bizga obuna, iltimos shu videoga ham obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Biz 500 ta bo'lishga harakat qilyapmiz. Voy bolalar, reklama internet o'chirishda unutibman. Bolalar bo'lmasa uzr, reklama uchun bolalar internetni o'chirishda unutibman. Picha daraxt olaylik, moblar kerak hali. Qurib turibman. O'ldirishga boramiz hozir. Hozir qani. Ey, sen qaydan paydo bo'lding? Daraja berdimmi? Ters qolib ketdi. Men shu bitta narsani yaxshi ko'raman. Oh, zo'r bo'lib qolibmiz-ku. Bolalar, endi bizaga bitta kon kerak hech bo'lmasa. Men u yoqqa bormayman. Qorli joylarga. Bolalar tezroq ikkinchi daraja bo'lib olaylik. Ikkinchi daraja, ikkinchi daraja. Balkim konmi? Oh, qo'y bilan ana qayerdan paydo bo'ldi? Tuk. Ey, qochyaptimi? Ey, sakraverdim-a? Tashqarini urmaymiz. Biz musulmonmiz. Lekin daraja uchun urishimiz mumkin. Inkubator bo'ladi. Oq. A, o'sha tovuq. Va bola ikkinchi darajada bola. Va bola bizada biza ikkinchi daraja bo'ldik. E, aytgancha data pak. Oy, men olmos aslaha kiyib oldimmi? Men qanday olmos aslaha kiyib oldim? Bola bu olmos aslaha kiyib olgan Steve ekan, bola kiyimi olmos aslaha ekan. Qaranglar. Lekin men bu sekin menga yoqmadi, chunki kallasiga kiyib olgan ekan. To'g'risi, endi zombilar qo'rqishadi. Bo'lmasa qorin ham ochib qoldi bolalar. Men Steve bo'ldim. Darajani tezroq oshiraylik. Daraja bu yerda ko'p ekan, kichkina bolali ekan. Ma. E, daraja ham bermading-a. Sancha, ya uni urmaymiz. Qani, qani moblar qayerda bor ekan? Qani, mana bu yerda tovuq. Bolalar yaqinlashtirish. Yurma, yugurmayapti ham. Qatimiz bitta sigir, bolali sigir ekan, bunisi qani? Ana bo'ldi. Otasi. E, kon topdik. Hozir bolalar shuni to'g'rilab olamiz. Mana shunday. Bizaga ko'mir kerak. Ay, nimaga yugura olmayapmiz desam, qornimiz och ekan bolalar. Shu vertakka nima olib olaman? Bu yerda yo'q ekan bolalar. Bitta tosh olib olamiz. Sal boshqa joyga teginib qo'ydimmi deyman-da, piramidalarda. Tezroq 3-daraja bo'laydi. 3-darajada nima bo'lar ekan? Bizning maqsadimiz Dreamga borish. Ya, Dekosmi, Dream? Dekosmiki? Farqi yo'q. Mayli, Dekosga borish bolalar bizning maqsadimiz. Tiniq mol go'shtimi yo tovuq go'shtimi? Tovuq go'shti foydali emas balki. Mol go'shti bo'layotgan bo'lsa bolalar, bizga birinchidan daraja ham kerak. Va bizda bolalar 3-darajaga oz qoldi. Va 3-darajada bolalar bizaga tezroq sekin bersaydi. Datapak qanday ishlaydi? Qani ko'raylik, qani. Wow, Mr. Beast axir bu. Bizda bolalar Mr. Beast bo'pmiz. Millionerlar, pulingni beraman. Uy qurib ber. Bolalar biza Mr. Beast ekanmiz. 3-daraja Mr. Beast ekan. Bolalar ana endi bo'lmasa to'g'ri o'zimizga qayta olamiz. 4-darajada qanday ekan? Ungacha ovqat, tun bo'lyapti. Zombilarda ham ana beradi bolalar. Daraja. Bolalar bari konda yaxshiroq zombilar bilan talpa qilgandan ko'ra. Hozircha yopib qo'yaylik. Mana u ham o'chib qoldi, sevut. Qanday yopib qo'ysam bo'ladi? Bizga hozircha daraxtcha shart emas. Buf, buf, buf. Mana bolalar, endi biza o'zimizmiz. 4-daraja shu yerdan yetib boramiz. 3-daraja, 4-daraja, 4-daraja. 4, 4, 4. Shu yerdan olaman, o 4 ham. Bolalar, iltimos kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizda tezroq 500 ta bo'lishimiz lozim. Wow, yana bu chiqdi. Staklab ko'lasam kerak. Ko'mir ko'proq daraja beradi bolalar, ozgina qoldi. Voy, juda mincha qoldi. E. Va e. Bol, bo'lmayapti. Endi yana qancha kutamiz? Bittasi ham daraja bermadimi? I? Va bolalar bizada va bolalar narsamiz ham pishdi. Qani nimadir yorug', yorug' qilish uchun iltimos uyni qilib qo'yaylik. Hozir bitta ana yasab olamiz. Yaxshi. Ustimda bolalar biza kompot bo'ldik. Kompot bo'libmiz biza bolalar. 4-darajada biza bolalar kompot bo'libmiz. Mana kompot, kompot. Bo'lmasa biza hozir to'g'rilab olamiz. Ana kompot bugun fakelni qo'yib olamiz. Qani. Qani mobla bo'lmayaptimi? Bolalar jang qilamiz endi, farqi yo'q. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Bizaga hozir biz oddiy so'ralda gap qilyapmiz. Qani moblar. Men kuchliman sizlardan. Yoningizda naqd kasillas, yo'q, kompot. Kompot bo'ldik. Moblar, mana bittasi. Mana kimligimni bilasanmi? Kim sanki kompot mana. Oddiy kompotda. Bu hamma moblar asabi chiqib qo'ygan. Qani moblar ko'rinmaydi. Blok olib olamiz. Moblarni qidiramiz. Urguncha. Voy, ay, ay. Mana, voy bola urilmayapman. Aka. Voy bola. Biz haliyam anavi ekanmiz. Va bola man kompotligimcha qolib ketdim bolalar. Mayli, mana bolalar streamimiz ham, datapak ham tugadi. Xayr bolalar, like va obuna bo'lishni unutmanglar.